Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Kashtan yordamida qon tomirlarini tozalaymiz. Bu shifo bosh malhamni tayyorlash ham juda oson. Kuz payti ko'cha-ko'yda g'umbakdek bo'lib to'kilib yotgan kashtan yong'oqlarini, ularni bolalar o'ynab yurganini ko'rgandirsiz. Bu yong'oqlarni iste'mol qilib bo'lmaydi, ammo dorinomalar tarkibida qo'llab bir qator kasalliklarni davolash mumkin. Jumladan ularni tayyorlangan tindirma qon tomirlarini tozalashda qo'l keladi. Quruq kashtan mevalari dogiga o'ralib, xovonchada tuyiladi. So'ng idishga solinadi. Kashtan kukuni idishning 3dan 1 qismini egallashi kerak. Keyin idish to'lguncha spirtning 40% li eritmasdan quyiladi. Idishning og'zi zichlab, qorong'u joyda 21 kun saqlanadi. Belgilangan muddat o'tganidan so'ng tindirma susilib, biroz suv qo'shilib, har kuni bir osh qoshiqdan 3 mahal ovqatdan oldin ichiladi. Muolaja muddati 1 oy. Tomirlarni tozalagandan so'ng ham profilaktika maqsadida bu usulni har 3 oyda yoki hech bo'lmaganda yiliga 1 marta qo'llab tursangiz, o'zingizni juda yaxshi his qilasiz. Salomat bo'ling.